Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yana xudo xolasa patologimiz ham bitti. Hozir videolarni ko'rsatamiz xudo xolasa. Shunday yana patologlarimiz yetib turibdi. Xudo xolasa figurali. Bitgandan keyin jarayonlarni ko'rsataman. Bitganlar ham boyana gibida. Shunday o'rtasida sojlar bo'ladi buni. Lampochka qo'yib beramiz bellarni. Videolarimizni ko'rishga davom etaylik. Xudo xolasa bitgandan chiqaramiz. Xudo xolasa yana yurtdoshlar, patologimiz ham bitdi. Shuni figurada bo'ldi. Görünüşü. Bu ko'rmatamiz shunday bo'ldi. Shunday bir chiroyli bir dizaynda yasab berdik. Toza pasonda 3 hovuz bo'ldi bu. Xullas shunday bo'ldi bu. Shunday xizmatlar bo'lsa, beraverasiz. Xudo xolasa bu yerda ishimiz tugadi. Keyingi ishimizni xudo xolasa videolarni qo'yamiz. Bu yerimiz ham yana shunday bo'lib bitdi. O'rtasida to'ylar bo'ladi. 3 komnatamiz bor edi bu yerda. Faqat 3 komnatamizni o'tdik. Hozir 3-chi komnatani ham ko'rsataman xudo xolasa. Bir hovuz bo'ldi. Shunday pasayotgan odam bo'lib, shunday bitta xudo xolasa. Shunday xizmatlar bo'lsa, beraverasizlar. Hazar asib, yanimiz toprakkalar turish bag'ada. Şimdi telefon nomerlerimizni yazıp kaldıramiz. Gelişirilgan holda ishlab beraveramiz. Xohlagan figuralaringizda. Bas. Shunday ishlab bo'lsa aytaverasizlar. Pol qaqamiz, panel qaqamiz, shifr qaqamiz. Keyingi ishimiz, xudo xolasa santexnik ishimiz bor. Shuni ko'rsatamiz videolarni chiqarib, tuzatilish jarayonlarini. Hozircha shu ish qolmatamiz xudo xolasa. Hammaga rahmat videoni oxiridan ko'rganligingiz uchun.